8 millionga har xil kiyimlar oldim. 8 million pulimni bir kunda ishlatib yubordim. O'zimga kiyimlar oldim, uyga narsalar oldim, bolamga ham kiyimlar oldim. Kecha mazam bo'lmay qoldi, shuning uchun nastroyim yo'q edi va men shopping qildim. Uy ahvolini ko'rib, nega bunchalik titilgan deb o'ylamanglar, chunki kuchim yetmadi. Kecha kechqurun yig'ishtirishim kerak edi, lekin mazam bo'lmay qoldi. Hozir ham ovozimdan bilgan bo'lsanglar, dimog'imda gapiraman, chunki burnim bitib qolgan, shunaqa qiynalmayman. Xullas, obzor qilishni boshladik. Дай огня, я тебя теряю, дай огня. Ну дай обнять, сердце заживает, дай обнять. Все шрамы тает, но ты же знаешь, все шрамы твои. Как делить, говори, целый мир на двоих. И поздней ночью станешь моим знойным ветром. Тебя так не хватает, напишу об этом. Родная, не горю.